Polvonga qolma. Berdiyev Farruh akamizni nomidan bir tirik ho'kizi bor. Ko'rsatib aylasa. Hayda, polvon. Hayda. Muxlislar, qo'shaveraymi? Hayda, polvon ustiga 500 000 so'm puli bor. Berdiyev Farruh akamiz ko'pkari qiroli. Fanatlarni jinnisi aka, hayda. Bir tirik ho'kiz, 500 000 so'm puli bor. Hayda, polvon. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan. Hayda, polvon. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan. Hayda, polvon. Muxlislar, qo'shaveraymi?